افغانستان خلقنین استاگ و افغانستان رهبریتنین جمهوریت رهبریتنین استاگ همیشه شو بولب کلگن که خلق براز تنچ بولسن و سلا براز وشا تمکین کرستیلا و خلق ایشانچ بریلا که بزلر واقعا مذاکردن مقصد بس سلم و آرامش و منو من عملگه پیاده قلاتم مزدگن. اما تاسف بلا ناظرگه چرا طالبلر بو مسئلانه قبول کلمکن ولی مذاکرالرده افغانستان جمهوریت حیاتنین برنچی استگه آتش کسیم. بو طور ده بر مقتعی بولم آتش کسیم یا نسبی بولم بر نتیجه ایرشدله دیگر امید دامز. طالبلرن قول برنچی کندن و حاضر گچه منشو مذاکرالرده بلند. چونکه محبوسلر قویه بیبارنده. افغانستان حکومت بحث کلشنی استمگن موضوعلار بحث کلنده و کلجکتن منشون ده قولار بلند بولد ده بویلیسی شونده ایم اسمه؟ اروش میدانه ده آدم اولدرش بلند خانمی کوب دوکش بلند مذاکره میزنه استگه طالب کرست سکه بزنرن قولمز بلند فکر کلمان منو خطا کلنده چونکه اوشن چه طالب که نسبتا خلق نیورگه ده نفرت کوب بلنده اگر اولا کلب کلجکتن قدرت که قوشلماخچون باسه یعنی شو شهروند شو ملت شو ولکان شهرونده کلجکته یعنی شو خلق منم یزم یز بولده او یزدن اروش میدانه ده دیالک یا قان توکش آدم بولدرش که قول بلند بولش ممکن اما مذاکره میزن استگه بزرن حیاتمز و شهرزشلردن اوت میده لیکن بو دمین تینشلیک جریانه بر چالنجگه روپا رو قلده بو شبه هست Tinchlikni albatta ki çalışka tartıp toxtatdı ve şu tinchlikni o'rnatish uchun, notinchlikni tugatish uchun bizler shuncha shartlarni qabul qildik. Tinchlikni çalışka tartadı ama umid qilaman ki muzokarani çalışka tarta olmasalar. Afg'onistondagi tinchlik masalasida ayniqsa Pokiston masalasi juda ham muhim va aksar tahlilchilar shunga ishonadi ki to Afg'oniston hukumatı Pokiston qoniqayotgan itminonlarni bermaguncha tinchlik kelmaydi deydi. Sizni tasavvurotingiz nima narsa bo'ldi? Men shohid edimki Pokiston safarida, O'zbekiston safarida, Turkiya safarida va bir necha safar boshqaki bo'ldi, unga men huzurim yo'q edi va ali guzorishni olganman. Mintaqadagi o'lkalar shadidan aloqamandki Afg'onistonga tinchlik kelsa. Sababi shuki Afg'onistondagi notinchlikdan ular qaysi foyda ko'rmadi, ammo Afg'onistonda tinchlik bo'lsa, tranzit masalasi, tijorat masalasi, xo'p, pipeline gaz topi o'tkazishi, kosoyagazor barq projasini o'tishi bu o'lkalarni bir-biriga vasl qiladi yo temir yo'l o'tishi O'rta Osiyoni, Janubiy Osiyo bilan va mintaqa o'lkalari bilan vasl qilib, ularni manfaati iqtisodiy va tijoratiy manfaatining yuksalishiga sabab bo'ladi. U yuzdan men bu aloqani va bu ishtiyoqni mintaqa o'lkalarida va xususan Pokistondagi maqomlarni tilidan eshitdim va hamesha mardum Afg'oniston va bizlar umid qilamizki, bu qo'shni o'lkalarimiz aytayotgan gaplariga sodiq bo'lib, voqean shu tinchlikdan ular ham manfaat edi. Sizlar Afg'oniston jamhur raisi Muhammad Ashraf G'anining taqriban siyosiy sherigisizlar. Oralaringizda til birligi bormi? Albatta ki til birligi bor. Milliy yarashuvlik kengashida albatta ki ikki tarafning, ikki timning namoyandalaridan buni rahbarligi tashkil topgan va ko'p yaqin hamkorlik bu to'g'rida bor. Shundoq shura rahbarligi muzokara hay'ati bilan to'g'ridan to'g'ri irtibotda o'z fikrlarini shuroni rahbarligi fikrlarini intiqol beradi. Ayni shaklda kerakli joyda Jamhur rais Muhammad Ashraf G'ani bilan ham maslahatlar bo'ladi. O'shandoki shuroning rahbarlar komissiyoni yo qo'mitasini ishga boshlanishi arqda bo'lib o'tdi. Va bu Jamhur raisning huzurida ochilishi bo'ldi. Bu shuni ko'rsatadiki, hamma qarorlar, tasdimlar mushtarak olinadi. Nega buncha kech ishga boshlandi? Bu o'zi kelishmovchiliklarni ko'rsatadi shubhasiz. Bir sinsila so'y tafohumlar yuz berdi. Masalan, siyosiy tavofiqnomada rahbarlar komitasining ishga boshlanishi yo
faqat seçilishida yo saylanishida rahbarlarni jamhur raisi bilan maslahati aytilgan edi, ammo shura raisining qarori asosida yo hukmi asosida yo farmoni asosida deylik bu ishga boshlanishi aytildi. Boshda jumhur rais bu nuqtaga ko'proq diqqat qilmasdan bir hukm sodir qildi ki, ko'rdingiz ba'zi rahbarlar qarshilik bildirdi va rahbarlar ishtirok qilmagan bir qo'mitani so'ra ishining natijasi ham bo'lmaydi. U yuzdan ba'zi bir islohot o'rtaga keldi va natijada qo'mita a'zosini ustiga tavofuq va tafohum o'rtaga keldi va ishga boshladi. Yaqin kelajakda nihoyat bir hafta 10 kun ichida ikkinchi jalsasini bu rahbarlar qo'mitasi o'tkazadi.